birodarlar ora oradashi inson yolg'iz qolib turishi kerak chunki odamlarni orasida doim aralashib yuraverishlik kishini Allohdan uzoqlashtirib qo'yadi odam yolg'iz qolganda Allohga munojot qiladi robbisi bilan gaplashadi istig'for aytadi duo qiladi qalbi musaffo bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir necha kunlab xiroq orada qolib ketardi demak inson uni hech kim chalg'itmasligi uchun xayolini bo'lmasligi uchun ora orada yolg'iz qolib turishlik kerak albatta odam masjidga chiqib jamoat bilan namoz o'qishi mumkin istig'for aytishi mumkin qur'on tilovatini qilishi mumkin ammo baribir chalg'itadida odamnichi kimdir gapiradi yoki sizni hayolingizda bo'ladigan bir ko'rinishlar bo'ladi lekin hech kim yo'q bo'lgandachi robbigiz bilan yolg'iz qolgandachi robbingizni ko'rib turgandek murojaat qila olasizmi agar shunaqa munojaat qila olsagizchi buni tortib ko'rgan odam bilan munojat nima edi robbiyngni ko'rib turganingda gapirganing qanaqa bo'lar edi ko'rib turganingda qanday gapirarding shunday his qilib gapirishnik